oilaga qur'on qanchalik jiddiy qaraganligiga o'zingiz shohid bo'lasiz bu bir ikkita oyatda keladigan misol boshqa qancha oyatlar bor bu borada biz bir ikkita juma ilgari bu haqida ham gaplashib o'tgan edik ayollar bilan yaxshi muomala qilib yashanglar degan ollohni qavli bor va sovchilik masalasida haqida ham bekorga gapirmagan bugun mana shu narsa kelib taqalibdi yuzdan o'ttiz ikki foiz bu daxshatli ko'rsatkich bo'ladi agar buni oldini olmasak ertaga bu ko'rsatkich o'sib ketadi odamlarda hayo ko'tarilib ketsa uyalmaydigan bo'lib qoladi oilani ajrashuvi oddiy holga aylanib qoladi ana shuni bizda bir vaqtlar oila ajrashuvini odamlar eshitishini or o'lim bilan barobar <laughs> ko'rilgan <laughs> shu narsani saqlab qolish kerak buning uchun nima qilmoq kerak desa qur'onga murojaat qilamiz qur'on nima deydi auzu billahi min shaytoni rojim bismillahir <laughs> rohmanir <laughs> rohim الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعيذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فان اطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ان الله كان عليا كبيرا وان خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا صدق الله العظيم إركهلر أيال لرجع استندر لرد بشر مقتا الله تعالى برنش آياتنا إركهلر أيال لرجع استند جن بو إنسانات أولاد طبقا جب مسكن الله سبحانه وتعالى إت إرادة قلده sababini oyatning davomida ko'rsatib o'tdi sabablari ko'p ekan ikkita asosiysini keltirdi birinchisi erkaklar shu ustunlikka ko'ra yaralganlar shuning uchun payg'ambarlik erkaklardan chiqadi imomatlik erkaklarga xos azon takbir imomat erkaklarga xos bir erkakning guvohligi ikkita ayolning guvohligiga teng merosda ham bir erkakning qismatiga ikkita ayolning masalan taqsimi teng bo'ladi guvohlik masalasida ham ustunligi bo'ladi va hokazo ana shunaqa ustunliklar bor taloq qilish huquqi erkakka berildi mahr zimmasi erkakka berildi va hokazo alloh taolo shunday yaratdi bu rahbarlik ustunlik faqat mas'uliyat ma'nosida sababi ijo va qabuldan keyin ijo va qabul degani kelinni bag'ishladim deb aytishi o'tgan zamon fe'lida yoki shuni aytmasligi ham jim turishi boshi bilan ishora qilishi kifoya sukut alomati rizo degan maqolni ishlatasizlar bu faqat bikrlarga tegishlik qiz bolalarga qiz bolaga roziligi so'ralayotganda jim tursa rozi bo'ldi deb e, tavil qilinadi sukut uning sukuti rizo bo'lganning alomati hisoblanadi va kuyov qabul qildim deb o'tgan zamon fe'lida aytadi buni qabul deydi ijo va qabulga yetarli guvohlar ishtirok qilsa bo'ldi oila quriladi ana shu ijo va qabuldan so'ng kelinning butun nafaqasi erning zimmasiga yuklanadi erning zimmasiga yuklanadi mas'uliyat degan mana shu shu ijo va qabuldan boshlab kelin non topaman tirikchilik qilaman degan tashvishi bo'lmaydi chunki uning zimmasiga dinimiz ayolning haqlarini yuklagan erning zimmasiga o'sha haqlarning boshi nafaqalari vojib bo'ladi elda urfda nima bo'lsa shundan oshirmasdan kam qilmasdan oziq ovqat kiyim kechak va turadigan joy bilan ta'minlash erning vazifasi xuddi shunday ayoliga yaxshi nasihat qilib turish haqqi erning vazifasi nima uchun erkak ayolga nasihat qiladiyu nima uchun ayol erning nasihatini tinglashi kerak desa u haqdir alloh taolo uni yuklagan erning zimmasiga ayolga nisbatan er ayolga nasihat qilmasa haqni buzgan bo'ladi bu nasihatni eshitmayapti boshqa bo'lyapti o'zidan ko'rsin deb tashlab ketsa er gunohkor bo'ladi nasihat qilaverishi bolad. kerak u haqdir mas'uliyat ma'nosida mening gapim gap yakka hokimlik degan gap bo'lishi mumkin emas bu ma'noda ikkinchi sababi esa moliyaviy tasarrufot erkakning qo'lida bo'lganligi uchun deyapti alloh taolo shuning uchun erkak ustun to'ygacha ham to'ydan ham toy to'ydan keyin ham xarajatni erkak tomon qilish kerak shunda erkak ustun bo'ladi agar xarajatni erkak tomon qilmasa shunda ayol ustun bo'ladi farqi mana shu bugun biz to'ygacha ham to'yda ham to'ydan keyin ham xarajatni kelin tomonga yuklayapmiz oshni ham kelin tomon beryapti bu urf bo'lib ketyapti odat bo'lib ketyapti nima uchun buni alloh taolo iroda qilgan degan narsani o'zimizga bermayapmiz hop nima qilibdi ayol kishi xarajat qilsa kuyovni to'rt fasl kiyimigacha kelin olib bersa deyish mumkin öz o'z o'zidan kelinlarning qadri tushadi kiyimi eskirib ketsa bir siyosat qilsa yangi kiyim keladi kuyovga yoki yana bir marta uylansa yana uyi to'ladi kiyimi butun bo'ladi boshqa bo'ladi hokazo kelinni javobini berib yuborsa ikkinchi marta uylanishi qiyin bo'lgan yigit erkak birinchi ayolga osoncha javob bermaydi u zo'rg'a uylanib olgan u bir amallab uylangan bo'lsa osonlikcha oilasini javobini bermaydi yoki oilasini buzmaydi agar moliyaviy tasarrufot ayolni qo'lida bo'lsa o'z öz o'zidan rahbar ayol bo'ladi ayolning rahbar bo'lishini alloh taolo iroda qilmagan farqi mana shu soliha ayollar deyapti de oyatning davomida erga itoat qiluvchilar faqat o'z ixtiyori bilan itoat qiluvchilar degan va o'rtadagi sirni saqlovchilar degan oila sirini saqlash ayol kishining salohiyatini bildirar ekan solihligini solihaligini bildirar ekan endi mana shu yerdan boshlab alloh taolo bir janjal bo'layotgan oilani ko'z oldimizga ki keltiradi ayol eriga itoatsizlik qilyapti gap qaytaryapti boshqa bo'lyapti baqir chaqir qilyapti shunda nima qilish kerak kuyov darrov taloq aytish kerakmi yo kelin mahallaga chiqishi kerakmi yo'q hatto qarindoshlarga ham borilmaydi birinchi kuyov kelinga nasihat qilsin deydi bu qur'on uslubi bu nasihat qilsin nasihat foyda bersa yaxshi yashab ketsin ayollar e'tiroz bildiradi bu e'tiroz ehtimoliy nima uchun erkaklar nasihat qiladi faqat ayb hamma vaqt ayoldan bo'lmaydiku to'g'ri ayb ikki tomondan ham bo'ladi ammo erkakni nasihat qilishga buyurilganligi erkak o'zi avval nasihatlangan bo'lmasa nasihati foyda qilmaydi men shu kecha taklifda aytdim yarashtiruv hay'ati bor komissiyasi bor har mahallada yoki bu hay'at qurilyapti shu komissiyaga kimlarni olyapsizlar odam o'zini gapirgan gapiga amal qilmasa gapi ta'sir qilmaydi oilasida tinchi yo'q odam bir janjalli oilani qanday yarashtira oladi yo bolalari noma'qul ishni qilyurgan odam borib boshqa oilaga hakamlik qilolmaydi oldin komissiyani tekshirib ko'ringlar loyiq odamlarni qo'yinglar tushunadigan farqiga boradigan va xalq hurmat qiladigan odam bo'lishi kerak shunda shular haligi ajrashayotgan oilalarni saqlab qolishi mumkin nasihat foyda bersa yaxshi yashab ketsin ezmasin ayolini nasihat foyda bermasa janjal davom etsa to'shakda uni hijron qilinglar <laughs> deyapti boshqa xonaga emas janjal chiqsa yostig'ini ko'tarib balkonga chiqib ketmang deyapti o'sha xonaning o'zida teskari o'girilib yoting nima uchun alloh taolo bunchalik ikkir chikirga aralashyapti ayoldan erning arazlab teskari o'girilib yotishini <laughs> qiyomatgacha tilovat qilinadigan kitobiga joylashtiryapti sababi bu muhim bo'lgani uchun oila shunday narsalardan iborat bu yerda ham erkakdan qat'iyat talab qilinadi tarbiya qilmoqchimi hijron qilmoqchimi o'zi avval shu hijronning o'tida kuyish kerak tarbiya qilyaptimi chidasin o'zi ham ikki soatdan keyin chidolmasdan kechirib qo'ymasin darrov ozgina tarbiya qilsa ozgina qattiqlik bo'lsa foyda beradi agar bir soatda o'girilib kulib qo'yaversa o'zining subutini yo'qotadi bu usul foyda bersa yaxshi yashab ketsin deydi bo'lmasa unda nima qilish kerak endi taloq aytiladimi endi en mahallaga chiqaradimi yo'q unda vadribuhunna ularni uringlar deyapti bu yerdagi urushni hamma bugun yaxshi biladi niqash degani bu yerdagi urush degani siyosat degani chunki boshga urib bo'lmaydi yuzga urib bo'lmaydi qoringa urib bo'lmaydi tepib bo'lmaydi mushtlab urib bo'lmaydi tarixda musulmonlar urushni urushdan ko'ra urmaslikda ko'proq foydalanganlar va tavsiya qilganlar u yerda urush degani siyosat o'tkazish degani shuning uchun payg'ambar alyvaalomning hadislarini birlarida eshikning yoniga qamchini osib qo'yinglar deganlar nima uchun o'sha qamchi bilan urish degani emas bu uyda siyosat bo'lsin degani har bir joyda jamiyatda ham siyosati bo'ladi mahallani ham xonadonni ham siyosati bo'lishi kerak o'sha xonadonni bir rahbari bo'lishi kerak bo'lmasa bo'lmaydi urush foyda bergandan keyin haligi urush siyosiy urush foyda bergandan keyin yaxshi yashab keting ayollarni ezmang sen o'zing yaramas xotinsanu shu bolalaringni hurmati yashayapman demang balki yaxshi gapni gapiring albatta alloh subhana va taolo oliy zotdir buyuk zotdir birinchi oyat ikkinchi oyat yana davom etadi ammo urush ham foyda bermadi janjal davom etyapti yana endi chiqamizmi desa yo'q endi shoshmanglar erkak tomonidan bitta hakam ayol tomonidan bitta hakam o'rtaga tushsin hakamlikka loyiq odamlar bo'lsin hakam degani qolganlar uning gapiga kiradigan bo'lishi kerak gapini hukmini olsagina uni hakam qilib tayinlasin hakam tayinlanganda uning hukmiga qanday hukm chiqarsa ham bo'ysunish kerak shundagina u hakam bo'ladi oilaga ham shunday hakamlar aralashadi ikki tomondan e'tibor qilyapsizmi haliyam o'rtadagi sir begonalarga chiqmayapti sababi birinchi taloqni olgan ayol tugunni ko'tarib onasinikiga ketishini shariat yoqlamaydi balki erining uyida idda kutadi idda ma'lum bir muddat turadi xizmatini qiladi boshqa qiladi eri jahldan tushadi kechiradi xotinni yugurib xizmat qilib yurganini ko'rib bir quchoqlab o'pib qo'yadi sovg'a berib qo'yadi yashab ketaveradi nikoh ham o'qitilmaydi unda bir taloqda u rajiy taloq bo'lgani uchun uch oy muddat ichida yashab olsa bir oy muddat ichida yashab qaytarib olsa qaytarib oldi wasa, bo'lmasa muddat oshib ketsa taloqi boyinga aylanadi yangi mahr yangi nikohga muhtoj bo'lgan taloqqa aylanadi xullas hakamlar aralashadi qarindoshlardan begona emas hali ham hakamlar xohlasa yarashtirib qo'yadi xohlasa ajratib qo'yadi iyuia deydi alloh taolo ikkita hakamni xohlasa deydi albatta alloh subhana va taolo hamma narsani bilib turuvchi zot va hakim zot erning niyati nima biladi xotinning niyati nima biladi hakamlarni niyati nima uni ham yaxshi biladi va hikmat bilan tadabbur qiladi tadbir qiladi va hokazo mana shu ikkita oyatda ko'rayotgan bo'lsangiz oilaviy sir saqlanyapti bu birinchi marta janjaldayoq mahallaga chiqib yomonlasa nima bo'ladi kelin tugunni ko'tarib onasinikiga borib kuyovni yomonlaydi qaynota qaynona yomonlaydi orani isitish o'rniga sovutib boraveradi orani sovutib boraveradi o'sha ora sovimasligi uchun o'sha sir saqlanishligini shariat qur'onda keltirib qo'ydi va uni qudsiyatini belgilab qo'ydi bugun mana shu ajrimni oldini olish faqat tashviqot va targ'ibot orqaligina bo'ladi xolos uni zo'ravonlik bilan qilib bo'lmaydi bo'ldi ajrathsang seni sharmanda qilamiz deyishlik bilan bo'lmaydi chunki u ko'ngil ishi u hissiyot ishi unga ehtiyot bo'lib yondashmog'imiz kerak bo'ladi shuning uchun hozirgi endi bundan buyog'gi qilinadigan tadbirlar ko'proq mana shu mavzuda yoritiladi sababi boya ham aytib o'tdik bu o'ttiz ikki foiz shahrimiz uchun katta musibat buni judayam qisqartirishga iloji boricha yo'qotish kerak qani edi yo'q bo'lsa